Кстати, девочки, bizani magazinimizda parfyumlar ham bor. Любой parfyumni olsanglar bo'ladi va распивка ham olsanglar bo'ladi. Hamma atirlarni qaranglar, mana распив da bunaqa 10 milligrammga olsanglar bo'ladi. Мужской atirlar ham bor. Вот. Вот. И вот man ish ko'radigan atir bu Baccarat. Zarani atirlarini или brend atirlarini juda ham o'zim ham yaxshi ko'raman. Также Tilia ham bor, Dolce Gabbana bor. My Waylar, xullas, bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Hamma известный, hozir trend bo'layotgan atirlarni hammasi UMda bor. Отдельно ham sotib olsanglar bo'ladi, butun sotib olsanglar ham bo'ladi и а также hamma atirni hidlab ko'rsanglar bo'ladi va распивка ham olsanglar bo'ladi. Кстати, mana bu atirlar ham hidi dahshat, если что. И вот bunaqa подарочный ham qilib beramiz. Magazinda feromonlar ham bor, если что. Magazinda hamma.